Ikkita qalam joyini o'zgartirib, 3 ta uchburchak hosil qiling. Bitta o'zgardi-da. Ikkita o'zgardi. Qani? Ha, bunday Nima qilding? Bunday qildim. Bitta. To'rt. A, yo'q, unday bo'lmaydi-da. Butun bo'lishi kerak hamma. Ha? Hammasi tegib turishi kerak. Ha? Butun bo'lishi kerak, ha? Bunday bo'lsa bo'lmaydi. Ikkita qalamni joyini o'zgartirib, Burchak qaramayapti. yo'q-da. Bunday qilsak. Bu ham bo'lmaydi. 1 2 3 ta. Yo'q. Nechta qalam? Ikkita ketdi-ku. Topolmadikmi? Javobini aytaverammi? To'xtang, to'xtang. Ustoz. Hozir Shunday qildim, yo'q dedi-ku. Uchta uchburchak. Men birinchi Ortib qolmasin-da qalam, tushunyapsanmi? Nima bo'lishi mumkin? Vo, malades, to'ppa to'g'ri. Yutuq Topdi. nimaniki? Malikaniki. To'ppa to'g'ri.